Mana presslarni ochishda davom etmoqdamiz. Bu galgi pressdan hammasidan лён li toza paxta покрывала lar. Sifati rosa zo'r. Расцветка larni ko'ringlar. Har xil расцветка lar chiqqan. Ranglari ham har xil chiqqan. Bular har bitta nimalarini, расцветка larni o'zimiz tanlaganmiz. Mana davomiga ko'ringlar. Qanaqa chiroyli chiroyli расцветка lar chiqib turibdi. Mana shunaqalari. Keyin mana bunaqa. Mana qaranglar, ochilgan holati, mana bir o'zbekisini. Bir ham chiroyli ekan. Sifati ham zo'r ekan lekin. Mana bu mentolni qaranglar. Mana bu rangini qaranglar. Hammasi bir-biridan go'zal. Original Xitoy. Kelaverasizlar. Narxlari inshaalloh arzon chiqarishga harakat qilamiz. Mana shunaqa sumkalarda.